Poytaxtimizdagi soha mutaxassislarining hududlarga borib qo'shma amaliyotlarni o'tkazayotganligi aholini ixtisoslashgan tibbiyot bilan qamrab olishda yaxshi samara bermoqda. Tibbiyot aholiga yaqinlashmoqda. Bu boradagi jarayonlarni muxbirimiz Andijon viloyati misolida davom ettiradi. Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining eng malakali shifokorlari Andijon viloyatining bir qator tumanlarida bo'lib, aholini tibbiy xatlovdan o'tkazishda yordam berdi. Tekshiruv davomida jarrohlik amaliyotiga muhtojligi aniqlangan bemorlar viloyat muassasalarining o'zida operatsiya qilindi. Andijon shahar klinik shifoxonasida aynan buyrak faoliyati ishdan chiqqan bemor uchun yuqori texnologik jarrohlik amaliyoti o'tkazilmoqda. Lekin bu turdagi operatsiyalar cho'ntakka og'ir kelishi aniq. Yaxshiyam davlatning ko'magi bor. Mana shu moddiy yordam ularga qo'l keldi. Qon bosim ko'tarilaverdi, sabablarini qildim. O'zgarish bo'lmadi. Oxir endi hansirash boshlandi. Keyin shunchalik shart-sharoit yaratgan davlatimizga rahmat. Mana shunday murakkab operatsiya viloyatda yo'l qo'yilganiga xursandman. Andijon shahar klinik shifoxonasida poytaxtlik mutaxassislar bilan birgalikda o'tkazilgan jarrohlik amaliyotlari 3 kun davom etdi. Xo'sh, shu vaqt oralig'ida qancha bemorlar dardiga oro kirildi? Markazimiz xodimlari tomonidan o'tgan yil hisobi bo'yicha 340 ga yaqin buyrak transplantatsiyasi amalga oshirilgan bo'lsa, shundan 20 ga yaqini tuman va shahar darajasida amalga oshirildi. Andijon viloyatida amalga oshirilgan buyrak transplantatsiyasi shu kungacha 9 ta bo'ldi. Bir vaqtning o'zida bir qancha shifoxonalarda ixtisoslashuvga qarab surunkali buyrak yetishmovchiligining terminal bosqichi bilan og'rigan bemorlarda buyrak transplantatsiyasi, bolalar og'ir yurak tug'ma nuqsoni kasalliklari bo'yicha operatsiyalar, o'pka va ko'krak qafasi kasalliklarida yuqori texnologik torakal operatsiyalar, oshqozon ichak tizimi kasalliklari bo'yicha yuqori texnologik laparoskopik jarrohlik amaliyotlari, uyqu qon tomirlari bo'yicha qon tomir operatsiyalari o'tkazildi. Shuningdek, viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida tug'ma yurak nuqsoni bilan aziyat chekuvchi bolalar o'rtasida jarrohlik amaliyotlari ham o'tkazildi. E'tiborli tomoni, kechiktirib bo'lmaydigan kasalliklarning oldini oluvchi bunday operatsiyalarga sarf qilinadigan xarajatlarning barchasi davlat tomonidan qoplab berildi. Farzand, shu murg'ak holida hali tetapoya qilishga ham ulgurmagan bolajonlarning tanasi dard chekayotganini ko'rish ota-ona uchun juda og'ir. Bu kichkintoylar yurak qon tomir kasalliklari bilan tug'ilgan. Agar bu kasallik o'z vaqtida davolanmasa, jarrohlik amaliyoti o'tkazilmasa, o'pkada, yurakda o'tkir asoratlar, surunkali kasalliklar rivojlanadi va bemorlar nobud bo'lishigacha olib keladi. Ularni mana vaqtida operatsiyalar qilinib, bemorlar sog'lom hayotga qaytarilyapti. Shuning uchun ham poytaxtdan kelgan shifokorlar bemor bolalar orasidan eng kechiktirib bo'lmaydigan xastaliklarni tanlab oldilar. O'z vaqtida operatsiya stoliga olingan bolalar bugun sog'lom holda onalari bag'riga qaytdi. Agar shu operatsiyani o'zimiz pul sarflab qildirsak, kamida 35 million pul ketardi. Hozir qizim yaxshi hayotga qaytdi. Bundan juda ham xursandmiz. Bolamizni operatsiyalarini bekorga qilishdi, yordam qilishdi. Bolamni hayotga qaytardi. Rahmat hammasiga. Bu quvonch ko'z yoshlari. O'z dilbandiga davlatning yelkadosh bo'layotganidan mamnunlik hissi. Shu tariqa 3 kun ichida ko'plab bolalarga yangi hayot, oilalarga esa quvonch ulashildi. Hamkorligimiz 3-4 yildan beri davom etyapti. Boshlanishida bu yangi bo'lim ochilgan jarrohlik markazi bo'yicha ochilgan bo'limda oddiy turdagi tug'ma yurak nuqsonlarining jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan bo'lsa, 2024 yildan boshlab murakkab turdagi jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Kecha 1 yasharli bolamizni og'ir turdagi tetrada fallo diagnozi bilan jarrohlik amaliyoti, bugun tetrada fallo ko'ktiri bilan jarrohlik amaliyoti radikal korreksiyasi o'tkazildi. Bemorlarimizning holati yaxshi. Shuningdek, tibbiy ko'rsatmasi bor bolalarga Respublika xirurgiya markazining o'zida bepul operatsiya qilinishi uchun navbatsiz elektron yo'llanmalar ham taqdim etildi.